Avvalambor assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan, men uchun hurmatli bo'lgan Alloh bergan hurmatli obunachilarim bormisizlar? Sog'misizlar, salomatchilikda. Yana bir efir orqali ko'rishib turganimizdan nihoyatda xursandman. Hurmatli obunachilar, mana bugun hamkasabamiz Mehrqo'llar kanalining admini Madinaxonni obyektlarga keldik. Bu obyekt deganimizni hamma har xil tushunishi mumkin. Bu yerda bir qiynalgan oila bor ekan, uylari yo'q. Xo'jayinlari qamoqda ekan, ota-onalari yoshliklarida o'lib ketgan ekan, hurmatli obunachilar. Shunga berga uy qurib berishyapti, to'g'rirog'i. Endi bu yerda Namangan shahar Kosonsoy tumani ekan, hurmatli obunachilar. Mana shu turgan joyimizdan bir obunachi, Alloh jonlarini sog' qilsin, o'ylagan niyatlarga yetkazsin, xudoyim. 6 sotuq yer beribdilar, hurmatli obunachilar. Buni sizlarga aytishimdan maqsadim, bu qanaqa joy ekan degan tomdan tarasha tushgandek video qilibdi, tushunmadim videosiga deyishinglar mumkin. Shuning uchun tushuntirib o'tyapman sizlarga. Bu yer mana mana shu joylar ekan, hurmatli obunachilar. Mana mana shu joylarda 6 sotuq olinibdi. Bu yerga o'zi Samsung kelib, bu yer tekislab beradigan bo'libdi, hurmatli obunachilar. Beribdi, hurmatli obunachi, olib beribdilar 6 sotug'i shu yerga mendan yordam deb. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi insonlar bizni O'zbekistonimizda saxovatli, yaxshi insonlar juda ham ko'p. Iloyim hamisha bor bo'lsin shunaqa insonlar. Biz sababli shunaqa o'ylar qurilaversin iloyim. Chunki savob ishida bardavom bo'lishlik hammamizga nasib qilsin. Xudo taolo har bir qilgan savob ishlarimizga o'zi hajrini beradi. O'zingizlar yaxshi bilasizlar. O'zi hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman deb aytaman-u. Hurmatli obunachilar, mana mana shu xullasi mana shu turgan joyimiz. 6 sotuq juda ham keng. Mana ko'rganingizdek, shayga o'zi Samsungda tekislab, betga uy quriladi. Endi shu oilaga yordam bu blogger Mehrqo'llar kanalining admini Madinaxon orqali xudo xolasa u qurilgan hali finallarga hali ko'p kelamiz bu yerga. Chunki hamkasabamiz, hamkasaba bo'lishimizdan oldin do'stimiz Mansurbek O'z kanalining admini, do'stim, ham sinfdoshim bor. Men ustam, to'g'rirog'i, ham sinfdoshim. Xullas, shu orqali mana tanishib, ham ancha safimiz kengaygan, xudo xolasa. Bu yerga uy quriladi. Uylarni qurib hammasi zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Uy qurilgandan keyin mana shu uy bitqizib, shu uy egasiga kalitni topshiriladi. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa Alloh taolo ko'p qator bizga ham nasib qilsin, hurmatli obunachilar, to'g'rimi? Men ham rosa havas qilaman, rosa yaxshi ko'raman. Hali shunaqa xonaga yordam berib, uy kalitini topshirishlik qanaqa baxtligini tasavvur qilsam ham ichimdan quvonchim chiqib ketadi, to'g'risi. Haligi juda ham zo'r narsada bu, haligi savob ish qilishlikda dilingiz quvonayotgan, hurmatli obunachilar. Sal-sal gaplarimga tushunmayotgan bo'lsangiz oldindan uzr. Chunki yerga shevada ko'p ham zo'r gapira olmayman. Lekin ko'p novachilikda ko'p joylarga borganmiz-ku, lekin qanaqadir shevasini o'g'irlab gapira olmayman, to'g'risi. Tushunmayotgan bo'lsangiz xafa bo'lmaysizlar, jonimdan Alloh sog' qilsin. Hozirgi kunda mana mana shular bitibdi, bitay deb qoldi, xudo xolasa. Bitay deb qoldi deganimiz sababi bu yerga Samsung kelib tekislasa, xudo xolasa uy qurishi boshlanadi. Xudo xolasa bizga ham Alloh nasib qilsin, ha, hurmatli obunachilar, duo qilib turinglar, xudo xolasa biz ham hali obyekt olib bitirib uy qurgan joyim yo'q, lekin shunaqa qilish niyatim bor. Xudo xolasa sizning duoinglar bilan biz ham yangi obyekt olamiz, xudo xolasa. Endi bu oilani juda ham qiynalgan, hech kimi yo'q. Xo'jayinlari ham yo'q, qamoqda ekan. Shuning uchun bu yerga yordam tariqasida uy qurib ana qilishyapti, xudo xolasa niyatlarga yetsin. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Shu yerda kim harakat qilib xo'litiga ba'zilari duo bilan, ba'zilari pul bilan berayotganlardan ham hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha yerda ovqat qilishyapti. Hozir oldilariga o'tamiz. Bu ham kasabamiz Mehrqo'llar kanalining admini Madinaxon bey proyekti egasi o'zi uy qurib boryaptilar. Hozir oldiga borib, ko'rsatib kamerani oldiga qaratib olaman. Oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlash esingizdan chiqmasin obunachilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar?
musofir yurtlarda qiynalmasdan, charchamasdan yuribsizlar. Mana bu akamiz bizni shunchalik hurmat qilib, shu shahardan kelib, raisimiz yo'qlab ketadi deb ketdilar. Tanjonglar sog' bo'lsin, duo qilib qo'yasizlar. Biz zamon shu yerda bir qiynalgan sinimiz bo'ldi. Endi bular bilishmaydi. Bilishmaydi. Yangilik, yangi kirishganlar ko'p. Bu sinimiz 5 yoshlarda ota-onalari qolishgan. Shu ammalarning qo'llarida katta bo'lib, turmushga chiqib, turmush o'rtoqlari qamalib qolganda, bir marta emas, 5-6 marta. Hozir yana qamoqda. Endi ko'rmagan banda, balki ko'rmasa ham. Lekin yig'lab, mana xudo degan ekanlar, Allohim bizni yetkazdi. Biz sababli shu obunachilarimiz ko'rib, qo'llab turishdi. Inshaalloh mana yerlarni oldik. Ko'rsatganmisiz kerakmi yer? Yer ko'rsatdi. Xudo xolisa o'zi Samsung kelsa, tekislatib, ertadan ustiga tushadi. Chiroyli qilib bir xona va ikki xona qo'limizdan kelgancha uy qilib, shu oilaga xursandchilik kiritaylik deb harakatimiz. Albatta sizlar ham duo qilinglar. Qo'llab-quvvatlab tursani, albatta bu akamiz ham tez kunda proyekt osilib, biz ham borib qo'llab turamiz. Duo qilsanglar bo'ldi. Hurmat obunachilar, bu kishi bizni ham kasabamiz. Ismlari Madinaxon. Hurmat obunachilar, sizlarga aytib o'tdim. Hali ko'p videolarni ko'ramiz. Ko'p kelib turamiz, xudo xolasa. Ko'rayotgan barcha-barchalikdan Alloh rozi bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab, kraskasi kengaytirib turishni unutmanglar, hurmat obunachilar. Hali yana videolarimiz chiqazamiz. Adash Xo'rman. Ya salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Nimasiz? Obunachilar, tuzumsizlar, charchamasdan, zerikmasdan. Bizni kuzatib turgan barcha uzoqda yaqindagi hamma tuzumsizlar. Jiningiz sog'mi? Qiynalishlar yo'qmi? Yo'q. Bugun power o'zingiz ekanda endi. Bugun sizlarga bir ovqatni beraylik. O'choq ovqati boshqacha bo'ladi deydi. Jiningiz sog'sin. Yaxshimi aka, charchamasdan? Xudoga shukr, sekin mashida. Seni qo'llab-quvvatlagan kelay deb niyat qiluvdim. Xudoga shukr, mana Alloh yetkazdi. Gapga sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ha, bu ukalarim har doim meni qo'llab turishadi. Qayga borsam o'shalarda uzog'imizni yaqin qilib. Mana endi mana shu yaxshilik sari birga bizam yuraylik, bizga ham savob yozilsin ota deb. Albatta. Mana kelib qo'llardan kelgancha ovqatlarni tayyorlab berib turishdi. Sizlarni qo'shib turibdilar-da. Albatta, bular ham duo qilib qo'ysa yaqinda bitta kanal ochib beramiz inshaalloh. Xudo xolasa inshaalloh. Kanal ochmasak, o'shanda bir obuna qilib qo'yasizlar, obuna. Xudo xolasa, gap yo'q. Niroyim niyatingizga yetinglar, doim. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib borganingizdek, Alloh xolasa shunaqa proyekt qilib, shunaqa obyektlarni qilib, insonlarga yordamimiz tegadigan va yaxshi bo'ladigan videolarni qilib, shunaqa proyektlarni qilishlik Alloh taolo bizga nasib qilsin. Hurmatli obunachilar, shunday ekan, keyingi efirlarda, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar.